Sizlarga bitta sir aytaman, faqat buni hech kim bilmasin. Mana bu yerdagi har bitta oyoq kiyimlarni 40 ming so'mda xarid qilishingiz mumkin. Mana bu tapchika masalan ajoyib va shu o'rinda ahamiyat bering. Bu yerdagi ko'p oyoq kiyimlar hattoki 79 ming, 69 ming va undan qimmat ham bo'lgan. Lekin mijozlarni o'ylagan holda MMM shop xodimlari ularni barchasini 40 ming qilib belgilashdi. Va mana bu qatordagi tapchikalarni ajoyib degan bor. Xohlagan rangingiz mana bejovimi, yashilmi, qoramı, malina rangmi, yashilmi, mana oqi ham bor ekan hattoki. Vau. Mana bo'lmasa. Yumshoqqina, oyog'ingiz chiqib qolmaydi. Maza qilib yurasiz. Yerni his qilmaysiz, sen bo'ladi. Va yana mana ko'rib turganingizdek, mana bunaqa varianti ham bor ekan. Ko'ryapsizlar, 49 ming, lekin 40 mingga beriladi. 40 mingga. Mana keldingiz, ko'rasiz. Ajoyib g'aroyib. Oq dismi, qora dismi hammasidan bor. Bunaqa bu bo'yinchikli, kam uchraydigan ranglilari ham bor. Ko'rib turganingizdek. 40 mingga krossovka ham bor. O'rtoqlar 40 mingga, 40 mingga. 40 mingga kim beradi krossovka? Vau, mana buni ham ajoyib-ajoyib rangchalari bor. Ko'ryapsizlar. Kep kiyib ko'rib, o'zingizlarning razmeringizni aytsanglar bo'ldi. Mana. Va mana bu tapchikachalar ham ajoyib ekan. Mana rosa urf bo'lgan edi esingizda bo'lsa, ko'pchilik topolmay ham qiynalishgan edi. Lekin mana bunaqa shimni tagidan kiyib olsanglar, xuddi basanochkaga o'xshab turadi. Xullas, nima demoqchiman? Kelasizlar, bu yerda mana ko'rib turganingizdek oyoq kiyimlar juda bisyor, tanlov katta va eng asosiysi 40 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Aslida bular ancha qimmat bo'lgan, qimmat oyoq kiyimlar orasida juda ko'p, lekin aynan hayit ayyomi munosabati bilan 13, 14, 15 sanasida sizga mana shunday imkoniyat ham berilyapti.